Biznes qilish uchun zo'r variant Xitoy bozori. Narna tanishtirib chiqamiz. 2 ga 33 000 so'm ekan bular. 7 yosh. 7 yosh. Pachkaga necha pul qilib berasiz bular? 4,5 mingdan. 4,5 ming so'm ekan bular. Hech kim bermaydi. Adyol, pampers qo'ygan. 4,5 ming so'm. Qalin nachos. Bular 17,5 ming so'm ekan. Pachkaga 10 ming so'm ekan, hammasi 10 ming so'mdan ekan. Ichi nachos 10 ming so'mga shapka bormi? Pachkaga 25 ming so'm ekan. Assalomu alaykum, opa. Pachkaga 5 ming ya bular. Voy, siz anaqaga olmang. Pachkaga 8 ming so'm ekan. Bizni olmang rasmga. 65 ming sotyapti. Pachkaga 55 ming so'm ekan. 6 ming ya bular. 41 ming so'm ekan. 48, 50. Bularki 19 ming so'm ekan. Ne детский ekan bular. 27 ming so'm ekan pachkaga. 28 ekan bular. 8 ming ekan pachkaga. Razmer qanaqa aka? 5 sana cho'zsana. Necha pul qilib berasizmi? 35 ming qilib beramiz pachkaga. Ikkitalik bo'lar razmer. Necha 7 yosh bilan 6 yoshga tushadi. 30 ming ya bular. 30 ming so'm. 55 ming so'mdan ekan. Xolani ustidagi narsalar. Kamzillar, qalin, nachos. Bular 10,5 ming qilib berar ekan. Qalin. Bular 19 ming ekan pachkaga. Качество вообще удар. Setkalar ko'p. Bu yerda bunaqa qilib donali ham sotishadi. Dona ham bemalol olishi mumkin. И bular pachka. Детский paypoqlar 6,5 ming so'm ekan. Качество вообще ангорка li. Massiv paypoqlar 12 ming so'm ekan pachkaga. Mana вообще удар. Orqasida замок i ham bor ekan. Детский lari ham bor. Ayollarga 9,5 ming so'mdan ангорка paypoqlar. Ranglari juda ham serob. Bular 7,5 ming so'm ekan. Детский sotilgan paypoqlar.